Axır, qaysa ayol, qaysa ayol öz erini başqa bir ayolga berib qoyadı. E, boldi endi, Nigosh. Qadib drama yasamagin. E, meni qo'llab quvvatlaydigan dadam ham yo'q, aka-ukalarim ham yo'q. Bu katta shaharda necha yil ishlab, birim ham ikki bo'lgani yo'q. Men ham charchadim, men ham bir marta kelaman hayotga, Nigosh. Qachon birim ikki bo'ladi deb yashash jonimga tegdi. To'yimizga 5 yil bo'ldi. Na mashinam bor, na uy joyimiz bor. Shuning uchun men bilan osongina ajrashib, boyning qiziga uylanmoqchisiz, shundaymi? Sizningcha, baxt boylikdami? Voy, to'g'risini aytayman. Boshim og'rib ketdi. Ey, sen bilan janjallashib, hammasi mana shu yerimga keldi. Sen nima deb tushunsang, tushunaver. Lekin men odamlarga o'xshab yaxshi yashagim kelyapti. Men ham bir marta dunyoga kelaman. Ko'zimga ko'rinma. Keting. Nigora, keting deyapman. Siz bilan sudda gaplashamiz. Keting. O'zing bilasan. Koptogumu ber. Nega tepting koptogumni? O'z dumalab keldi, tepdim. Nima, sendan so'raymanmi? Ha, mendan so'raysan, chunki u meniki. Sen ko'chaga koptog o'ynab yurguncha uy vazifalaringni qilgan. Ertaga ustozga aytib beraman. Men ham uyga vazifalarimni qilib bo'lganman. Tushundingmi? Senda chaqmachaqar bolani endi ko'rsam. Kim chaqmachaqar? Sen chaqmachaqar. Qiz bolasan de, bo'lmasam o'zim bilardim. Voy voy ey, bor yo'lingda qoma. O'zing men bizan ko'chamizda yuribsan? O'ynab yuribman. Seni ko'chayin deb qayerga osib qo'yibdi? O'zi sinfimizga yangi kelganing yetmaganday, hali sen bilan bitta mahallada yasharkanman-da. Shu yer metroda o'zi. Ey boy, ey boshimni og'ritma. O'g'il bola bo'lganingda boshqacha gaplashardim. Ey bor yo'lingdan qoma. Qizim, dars qilyapsanmi? Ha. O'qishing yaxshimi? Ha, yaxshi. Bugun nechta 5 olding? Bugun 4ta 5 oldim. Hamma ustoz meni maqtadi. O'zim maqtligim. Seni juda ham yaxshi ko'raman. Bilasan-a? Ha, bilaman. Men ham sizni yaxshi ko'raman, oyijon. Bilasanmi, qizim? Bu hafta juda ham ishlarim ko'proq. Shuning uchun maktabga o'zing borib kelib turasan. Bo'ladimi? Keyincha darslarini ham tashlab qo'ymagin, xo'p? Agar biror nima tushunmasa, menga aytgin. O'zim yordam beraman. Xo'p bo'ladi, oyijon. O'zi maktabda seni hech kim xafa qilmayaptimi? Yo'q, hech kim xafa qilmayapti. O'rtoqlarim juda ko'p. Ular bilan mazza qilib tanaffusda o'ynaymiz. Tanaffusda o'ynasang mayli, lekin dars vaqtida o'yinqarolik qilmagin, xo'p? Xo'p, oyim. Ha, oyim sinfimizdagi yangi bola kelgan. Menga u bola umuman yoqmadi. U bolani ustozim men bilan o'tkazib qo'ydilar.
ustozimga ayting, uni boshqa joyga o'tkizsinlar. Men o'zim dugonam bilan birga o'tiray. Nima qildi qizim? U bola bilan birga o'tirging kelmayaptimi? Yo'q, o'tirgim kelmayapti, oyjon. Juda ham bezori. Voy qizim, maktabda shunaqa bo'ladi. Birda qiz bola bilan o'tirasan, birda o'g'il bola bilan. Senchi, u bolaga ahamiyat bermasdan darsingga quloq sol, xo'p? Darslaringni qilib o'tir. Ustozingni aytganini qil. Agar seni xafa qilsa, ustozingga ayt, yoki menga aytgan, xo'p? Kelishdik, xo'p bo'ladi. Bo'pti, sen darsdan qovurga, nishonga qo'y. Abbos? Abbos, bo'la qolsang-chi? Namuncha qolib ketding? Nilufar, tezroq harakat qil. Hozir, hozir. Chiq. Men taqmamining. Endi nihoyat bo'ldinglarmi? Namuncha besabrsiz? Bir pas kutsangiz, biror yeringiz kamayib qoladimi? Nuqul shoshirganingiz shoshirgani. Bir pas deysanmi? Nilufar, bir soatdan beri tashqarida turibman. Axir ishga kecha qolaman-ku. Tezroq harakat qilish kerak edi. O'zi shu bolani sport to'garagiga o'zing ham olib kelsang ham bo'ladi. Tayyor mashina ham bor. Uyda o'tiribsan bemalol. Meni ko'chaga chiqqim kelmayapti bugun. Ha, yaxshi. O'g'lim, mana endi seni deb men ishga kecha qolaman. Oyinga o'xshab sekin harakat qilmasdan tez-tez harakat qiling bundan keyin, xo'p? Menmas, dada, oyim kiyimlarni tayyorlamas ekan. Shunga birpas kutib tur dedilar. Bu oyini ham qachon eskirarkin, bolam? Siz-chi o'zi? Doim hamma narsadan norozisiz. Sal vaqtliroq tursang, hamma narsaga ulgurarding. Hech shunga o'rgata olmadim-da. Menga qarang. Ja indamagan sarim, bolan oldida o'zingizni ko'rsatyapsizmi? Oyi, dada, yana urushyapsizlarmi? Urushganimiz yo'q, o'g'lim. Yo'q. Dadan tanki o'tgan qiz, men sinfdoshim. Ha? Sinfdoshingmi? Ha, dada. Yo'q, rostami? Bo'lam Mahmud ana qiz ekan. Ha, unda uni ham uyga tashlab qo'yamiz. Yomg'irda qolib ketibdi-ku. Yo'q, dada, kerak emas. U menga yoqmaydi. Jim o'g'lim. Qiz bola haqida ham shunaqa gap gapiradimi? Ha, uyat emasmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, qizim. Qalaysiz? Yaxshi. Ye? Abbos sinfdosh ekansan-da, ha? Ha. Yomg'irda qolib ketibsan-ku, bolam. Yur, olib qo'yaman. Yo'q, oyim begonalarni mashinasiga o'tirma deganlar. Oying juda ham to'g'ri aytgan ekan. Lekin men begona emasman. Abbosni dadasiman. Ha? Yomg'ir hozir kuchayib ketishi mumkin, qizim. O'tir mashinaga, uyinga o'zim olib qo'yaman. Yo'q, rahmat, amaki. Toba. Shu qizni qayerdadir ko'rgan deyman, ha? Qani, o'g'lim? Yo'q. Ket, chiq mashinadan. Qani, o'ta. Hoppa! Sen mendan har doim darsni ko'chirayotganing uchun ustozga aytib beraman. Bobitsi, chaqma chaqar. O'zing chaqma chaqarsan, ikkichi. O'zing kichsan, hozir bir solaman. Sen oyimga aytib beraman. Bobitsi, tuva, oyindan qo'rqmayman. Abbos? O'g'lim? Nega unaqa deyapsan u qizga? Nimaga janjal qilyapsan? Men emas, o'zi boshladi, dada. Meni ko'chirmachi dedi, keyin yana ikkichi dedi. Qiz bolaga ham shunaqa deydimi, bolam? Qara, xafa bo'lib yig'lab ketdi. Uyat-ku bu axir. O'g'il bola qiz bolani hech qachon xafa qilmaydi, o'g'lim. Qizlarning hammasi yig'loqqa bo'ladi-ku. Men sendan xafaman. Sinfdoshing bilan shunaqa janjallashganing uchun ham xafaman. Yangi maktabga bemalol ko'nib ketasan deb shu maktabga ko'chirgan edik seni. A seni qilib yurgan ishingni qara. O'g'il bola deb kim aytadi seni, bolam?
Dada siz men dadam suku nega uni tarafini olasiz? Xafa qilganing uchun. Chunki u qiz bola. Sen o'g'il bolasan. O'g'il bola qiz bolani xafa qilmaydi. Xafa qilganing uchun borib ota-onasiga aytsa, qizimni xafa qildi deb ota-onasini jahli chiqmaydimi o'g'lim? Menga qara. O'sha sinfdoshining uyini bilasam qayerdaligini? Ha, Navgi ko'chaga turadi. Yur. Hoziroq borib kechirim so'rab kelamiz. Meni aybim yo'q-ku, nega kechirim so'rayman? Ha, oying shunaqa. Lekin sen o'g'il bola bo'lib turib, qiz bolani xafa qilding. Qani, yur, oldimga tush. Yes, seni qara-yu. Yur. Bo'ldi, xafa bo'lma qizim. Ertaga o'zim borib o'sha bola bilan gaplashib kelaman. Ustozingga ham aytaman. Ota-onasini chaqirtiramiz. Mendan ko'radigani ko'radi seni xafa qilgani uchun. Bo'ldi, xafa bo'lma qizim. Bo'ldi. Oy. Shu paytda kim bo'ldi ekan? Xos kelma, xo'p? Bilasim, haligi siz? Nigora? Aga, manesi bola meni har doim xafa qiladi. Masa Abbos meni nuqul xafa qiladi. Qizim, bular adashib kelishgan. Bor, ichkariga kir. Nigora. Keting. Nigora. Yer dumaloq deganlari shu ekanda. Nahotki, nahotki o'tmishim qarishimdan chiqdi. Bo'ldi xadim, ko'z yosh ko'rmagin. Axir, qanaq qilib menga shunaqa gaplarni aytyapsiz, Anvar aka? A nima dey bo'lmasam, Nigosh, nima dey? Agar shunday qilsam, ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi. Qachongacha ikkalamiz ham ittikenga oyoq bo'lib yuramiz, Nigosh? Bu nima deganingiz? O'sha boshlig'ingiz qiziga uylansangiz, ishingiz yurishib ketarmidi? Xada, yurishadi. Ey, yurishsam gapmi? Omad eshiklari o'z-o'zidan ochiladi. Nigosh, ey, bir yilga qolmasdan ofis rahbari bo'laman. Ey, yangi tanishlar orttiraman. Tushunyapsanmi? Pichog'imiz moy ustida bo'ladi. Keyin buna qilib, ijarama-ijara sarson-sargardon bo'lib yurmaymiz. Menchi? Men nima qilaman? Meni o'ylayapsizmi? Ayting, men nima qilay? Albatta seni o'ylayapman. Seni o'ylaganim uchun ham shu ish qilyapman-da, Nigosh. Endi to'g'ri, o'zim ham o'ylayapman. Biz shunchaki vaqtinchaga ajrashamiz. Xolos, shu. Shunchaki vaqtinchalik ajrashish. Qana qilib bu gaplarni bemalol aytyapsiz? Axir, qaysi ayol o'z erini boshqa bir ayolga berib qo'yadi? Bo'ldi endi, Nigosh. Qani drama yasamagin. Meni qo'llab-quvvatlaydigan dadam ham yo'q, aka-ukalarim ham yo'q. Bu katta shaharda necha yil ishlab, birim ham ikki bo'lgani yo'q. Men ham charchadim. Men ham bir marta kelaman hayotga. Nigosh, qachon birim ikki bo'ladi deb yashash jonimga tegdi. To'yimizga 5 yil bo'ldi. Na mashinam bor, na uy joyimiz bor. Shuning uchun men bilan osongina ajrashib, boyi qiziga uylanmoqchisiz, shundaymi? Sizningcha bax, boylikda mı? Endi bo'ldi qiyin, Nigor. Meni qarorim qat'iy. Tushundingmi? Voy, hozir bolamiz ham yo'q. Muammo bo'lmaydi. Rahbar qizi ajrashib kelgan. Tezroq otni qamchilamasam bo'lmaydi, Nigor. Tushunyapsanmi? Men nima qilaman? Ayting, nima qilaman? Shuni o'yladingizmi? Ha, nima qilasan, nima qilarding? Yashayverasan bo'ldi. Yaxshisi, men boshqa ayolni yoqtirib qoldim. O'shanga uylanmoqchiman deb ayting. To'g'risini ayting.
Oy, to'g'risini aytaymi? Boshim og'rib ketdi. Ey, sen bilan janjallashib urib, hammasi mana shu yerimga keldi. Sen nima deb tushunsang tushunaver. Lekin men odamlarga o'xshab yaxshi yashagim kelyapti. Men ham bir marta dunyoga kelaman. Shuning uchun 5 yillik turmushimizdan osongina voz kechyapsiz, shundaymi? Anvar aka. Axir o'zimizning uyimiz bo'lmasa ham baxtli yashayapmiz-ku. Neni orzular bilan oila qurdik. Yaqinda bir kun farzandli ham bo'lib qolarmiz. Yo'q. Ey, bola kerak emas. Bola bo'lmagani ham yaxshi bir tomondan. Tezroq ajrim bo'ladi, tushunyapsanmi? Men sizdan nafratlanaman. Eshityapsizmi, nafratlanaman. Bo'ldi qil shu gaplaringni. Nafratlansang, nafratlanaver. Hali uylanib oling, Nigosh. Senga shahar o'rtasidan bir xonali bo'lsa ham domo beraman. O'sha uyda bemalol yashaysan. Tayyor o'zingni uying bo'ladi. Keyin mashina ham olib beraman. Ishing ham bo'ladi. Pul bilan ham ta'minlab turaman. Bu yoqqa xavotir olma. Aytyapman-ku, ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi, Nigosh. Menga sizga sadaqangiz kerak emas. Uyingizda boshingizda qolsin. Nigosh. Bo'ldi-da endi. Ko'zimga ko'rinma. Keting. Nigora, keting deyapman. Siz bilan sudda gaplashamiz. Keting. O'zing bilasan. Meni kechir. Tug'ilmasingdan turib, otang bizdan voz kechdi. Unga sen haqingda ayta olmadim. Xudo. Endi nima bo'ladi? Nima qilaman? O'zing yordam. Mumkin mi Nilufarxon? Keling, albatta mumkin. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Marhamat, o'tiring. Rahmat. Yaxshi ishlayapsizmi? Rahmat. Charchab qolmayapsizmi? Ha, yaxshi. Tinchlikman, Anvar aka. Bugun ishga kech keldingiz? Ha, tinchlik. Haligi nima desam ekan? Ko'chada ozgina bitiradigan ishlarim bor edi. Uzr, xonim. Tag'in dadangizning quloqiga yetib borsa. Xavotir olmang, dadamga yetib bormaydi. Baraka toping, Nilufarxon. Mana shu xislatlaringizga bormanda. Shu xislatlaringizni juda yaxshi ko'raman. Xo'sh, qaysi xislatlarimni aytyapsiz? Nima desam ekan? Shu doim meni ayisiz. Ishxonada ham doim yonimda olasiz. Uncha-muncha xatolarimni ham dadangizga bildirmaysiz. Ayblarimga ko'z yumib o'tib ketasiz. Bo'ldimi? Sizga faqat shu xislatlarim yoqadimi? Ha-da. Hanima, meni go'zalligim, chiroyligimcha u yoqmaydimi? Sizning go'zalligingiz birinchi o'rinda-ku. Sizning latofatingizga bosh egaman, xonim, bosh egaman. Rahmat maqtovlar uchun. Aytgancha Anvar aka, haligi ajrashish masalasi nima bo'ldi? Ajrashish sekin-sekin ketyapti. Shu ajrashish ham oson emas ekan. G'irt bosh og'riq narsa ekan. Yo'q, shunaqa deng. Anvar aka, agar xohlasangiz, dadamga aytaman. Tanish bilishlari bor. Tezda hal qilib berishadi. Nilufarxon. Qanday bo'lar ekan? Endi arzimagan narsaga dadangizni bezovta qilmaylik. Qo'ying. Oy, xavotir olmang. Qanday bo'ladi? Meni iltimosimni dadam hech qachon yerda qoldirmaydilar. Bilasizmi, men sobiq erim bilan ajrashayotganimda ham shunaqa rosa cho'zishgandi. Keyin dadam o'sha tanishlari sabab bir deganda ajrashib ketganman. Onsongina. Shunaqa deng. Nilufarxon, sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Endi o'zingiz gap ochganingizga shu savol tug'ilib qoldi. O'sha sobiq eringiz bilan nimaga ajrashgan so'zi? Qo'ying so'ramang. U chi? Xiyonatkor edi.
Yine ölgen suge tepkende alkaşı deyem. Fakat şu korunuşu çıralıydı. Miyakmak şunge uçken ben. Kim o bilen birge yaşıp kanakaligini bildim. Şundan ki intinçkine acıraşıp gete kaldım. Toruk yine kansız Nilüfer Khan. Unaqa alkaş er bilen onun üstüge hıyanat kıptırsa. Bunaqa adam bilen yaşap boladı mı? Acıraşkeniz yakşı bugün eken. Tasavvur kılıyap ben. Hazır bu beçare yeriz. Siz bile acıraşken eken rasa pişeyman boletken bu sekere. Ha, şunu etin. Mayla, beni koyavereyim. Uzizde çi? Hatın izme de yaptı. U bile acıraşmakçı bugün izge kanakı münasab etti. Adışmasam, kongulum yo, unge maçburliyden uylengen ben de gendize. Ha, hatınım mı? Ha, hatınım hem acıraş etkenimizge kursan. Yok, rastan mı var ki? Ha, benimce uniye mende kongulu bormagan şekilli. Ha, çınarlı, onda cüde yakşı. İş on son gene biterken. Acıraşmayman da o yok tırap durmaması eken. Uzmam için değil Farhan. Şu kadını bana tezra acıraşsam o şu tezra sizge yetişsem de öyle bir yorum ben. Bar hayalim sizde Nilüfer. Yapmayam öyle sizde. Hazır gökünde sizdeki uyum, oylam, işim dediğin erkeyle cüdeyem kim? Dedemem bilas mı? İşçilerimle içi de Anvar cüdeyem acıralıp duradı dediler. Yok cüdeyem kursan kovardız Nilüfer. Dadeyiz diye odamdan bunaka maktuğu yapılanı içtiş. Men üçün baht. Rahmet hanım kattıka rahmet. Arzı mıydı? Anvar eke, bilasma şu işkona'da oturup cüdeyem zirip gittim. Bir aylanıp gemiyemiz mi? İyi. Bacı anıdı. Asıs ayet azızı bize yok diyemiz mi? Yakşı bunda gittik mi? Gittik, yürüyün. Siz de ben siz şu. Kana, merhamet, yürüyün. Nilüfer, bopte, ben işki gittim. Nilüfer, ben şirkettim diyemem. Ne demek bakırsız? Kulağıma tegide, ha keturin? İyi. Ha hiç bulmasam, kuzatıp koymuşsam mı? Ha nonuçtanı ki uzun teyirledim. Ne demek? Yaş bala mısız? Görmeyemsin mi? Damalı oturup mu? Borin uziz çay izi çalsın ki tas mı keturin? Nilüfer, yeri kuzatıp koyuş şunçalı kıyım mı? Uf. Menga qarang. Uf tortdi menga umuman jahl qilmay. Ikkinchida menga xo'jayinchilik qilishga umuman haqqingiz yo'q. Tushundingizmi? Ye. Ya qiziq gap bo'ldi-yu, ha? Ey, men seni yeriman. Demak, xo'jayiningman. Tushundingmi? Sizchi shunchaki dadamni qo'llarida ishlaysiz. Menga shunchaki ersiz xolos. Lekin xo'jayin emassiz. Shuni bilib qo'ying, xo'p? Yek, o'sha sani. Eshikni sekinroq yoping. Har holda sizni pulingizga kelmagan. Bilasiz haligi. Siz? Nigora. Aga, manesi bola meni har doim xafa qiladi. Masa Abbos meni nuqul xafa qiladi. Qizim, bular adashib kelishgan. Bor, ichkariga kir. Nigora. Keting. Nigora.
Men nima qilaman? Ayting, nima qilaman? Shuni o'yladingizmi? Ha, nima qilasan, nima qilarding? Yashayverasan bo'ldi. Yaxshisi, men boshqa ayolni yoqtirib qoldim. O'shanga uylanmoqchiman deb ayting. To'g'risini ayting. Voy, to'g'risini aytingmi? Boshim og'rib ketdi. Ey, sen bilan janjallashib, hammasi mana shu yerimga keldi. Sen nima deb tushunsang tushunaver. Lekin men odamlarga o'xshab yaxshi yashagim kelyapti. Men ham bir marta dunyoga kelaman. Shuning uchun 5 yillik turmushimizdan osongina voz kechyapsiz, shundaymi? Anvar aka. Axir o'zimizga uyimiz bo'lmasa ham baxtli yashayapmiz-ku. Ne orzular bilan oila qurdik. Yaqinda bir kun farzandli ham bo'lib qolarmiz. Yo'q. Ey, bola kerak emas. Bola bo'lmagani ham yaxshi bir tomondan. Tezroq ajrim bo'ladi, tushunyapsanmi? Biroziz bu yerga kirib olib, nimalarni o'ylab o'tiribsiz? O'zim shunchaki ofis ishlarini o'ylab o'tirdim. Biroz charchaganman shekilli. Xuddi ishingiz ko'p deb nimalarni o'ylayverasiz? Dadam tayyor ofisi berib qo'ygan bo'lsa sizga, ishchilarga xo'jayilik qilib o'tirib qaytib kelasiz. Yana charchadim deyishingizga o'ylaymi? Nilo. Mana shunaqa minnat qilib, odamni hiqildog'iga keltirding. Men minnat qilmayapman. Bor gapni gapiryapman. Yo nima? Gapim noto'g'rimi? Yo. Sen hech qachon noto'g'ri gapirmaysan-ku. Kesatmen. Ha, aytmoqchi, men mashinamni sotdim. Nima? Eshitmayapsizmi? Mashinamni sotdim. Bitta yaqin dugonamga sotdim. A nega shuni bir og'iz menga aytmading? Sizga aytib nima qilaman? Dadamga aytdim, bo'ldi, yetadi. Dadam, yaxshi qipsan qizim dedilar. Endi o'rniga yangi inomarka berarkanlar menga. Ha, yaxshi. Menga qarang. Dadamga aytingmi, sizga ham yangi mashina bersinlarmi? Nima deysiz shunga? Anu shaldiro aravizi olganimizga ham 2 yil bo'pti. Yo. Menga yangi mashina shart emas. O'zim mashinam yaxshi. Qo'ysiz-chi? Nimasi yaxshi? Yaxshimush. Yoki nima? Botir boyi, kiyovi bitta shaldiro aravada yuribdi degan gap chiqsinmi? Nilo. Mashinam yomon emas. Uni sotadigan hech qanaqa joyi yo'q. Keyin mashinam hali yangi. Yep yangi, endi 2 yil bo'ldi olganimga. Ko'p ham yurmagan. Bo'ldi. Ortiqcha gap kerak emas. Ertaga dadamga aytaman. Sizga ham qo'shib yangi mashina qaraydilar. Yep. Bilganingni qil. Ha, aytgancha, bugun Abbosni maktabiga borib, boshqa maktabga o'tkazib keldim. Nimaga? Axir o'sha maktabda yaxshi o'qiyotgan edi-ku. Ey, nimasi yaxshi o'sha maktabini? Menga umuman yoqmadi o'sha maktab. Senga yoqish shart emas. Muhimi Abbosga yoqqan edi u maktab. U o'sha maktabda ancha narsa o'rganayotgan edi. Ancha o'sha maktabga ko'nikib qolgan edi. O'zi men sizga boshida necha marta aytdim. Xususiy maktabga beraylik deb. Yo'q, siz bilganingizni qirib, borib oddiygina maktabga topshirib keldingiz o'g'limizni. Bilasanmi? Davlat maktablarida ta'lim juda ham kuchli. U yerda ta'lim intizomdan tashqari tarbiya ham berishadi. Bu bilan nima demoqchisiz? Agar bilsangiz, meni o'g'lim hammadan ham tarbiyali. Seni tarbiyani olyapti. Nimadir dedingizmi? Yo'q, bo'pti, men ketdim. Ko'chada ishlarim bor edi.
Nigora. Nigora, shoshma, to'xtagin. Nigora. Shoshma, Nigora. Siz? Ha, men. Nigora. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Yur, mashinaga o'tirgin. Yur. Mena siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Ammo menda bor. Iltimos, yo'q demagin, Nigora. Yur, mashinamga o'tirgin, gaplashib olaylik. Siz hamma gapingizni 8 yil oldin gapirib bo'lgansiz. Iltimos, bu yerdan keting. Meni boshqa bezovta qilmang. Iltimos. Nigora, yo'q demagin. Bir-ikki savollarim bor. Sendan so'ramoqchi bo'lgan. Agar mashinaga o'tirsang, gaplashib olardik. Xo'sh. Nimani gaplashmoqchisiz? Qayerda ishlayapsan? Sizga nima? Bu bilan sizga nima ishingiz bor? Shoshma, Nigora, to'xtagin. Menga 1-2 daqiqa vaqtingni ajratgin. Sendan so'raydigan narsalarim bor, Nigora. Sizga mendan nimadir so'rashga haqqingiz bor deb o'ylayapsizmi? Bilaman, men aybdorman. Xato qildim, Nigora. Bo'ldimi? Gapingiz tugadimi? Iltimos. Meni boshqa bezovta qilmang. Yo'q, tugamadi. Nimaga ijaradagi uyimizdan ko'chib ketding? O'zim ishlab uy oldim. Orzu havasimga erishyapman. Men seni juda ko'p qidirdim. Ishxonangdan ham bo'shab ketibsan. Qidirdim? Boyni qiziga uylanib olib meni qidirdingizmi? Nigora, bilaman. Bu katta xato bo'ldi. Keyin tushunib yetdim, nimalar qilib qo'yganimni. Bas qiling. Men sizga tavba tazarrugingizni eshitishga vaqtim ham yo'q, xohishim ham yo'q. Oila qurdingmi, Nigora? Sizga nima? Sizga nima ishingiz bor? Men oila qurdimmi, yo'qmi? Nima ishingiz bor? To'g'ri. Menga nima? Lekin anchadan beri seni eshigini oldida ko'p kuzataman. Eringni ko'rganim yo'q. Iltimos. Men va oilam bilan umuman ishingiz bo'lmasin. Nigor. Nigora. Nigora. Menman qizim, men. Assalomu alaykum, amaka. Va alaykum assalom, qizim. Haliga oying uydami? Oyim ishdalar. Ha, shunaqa degin. Oyimda biror bir ishingiz bormi-da? Oyingda shunchaki ishim bor edi-da. Abbos boshqa maktabga o'tib ketdimi, amaka? Ha, shunaqa. Nega boshqa maktabga o'tdi? Endi qizim. Shunday bo'lib qoldi-da. Ko'p ursak ham o'zi yaxshi bola edi o'g'lingiz. Rahmat qizim. Maqtagani uchun rahmat. Lekin ozgina sho'x edi-da. Ha, shunaqa. Oyimga gapingiz bo'lsa, aytib qo'yaymi? Yo'q. Qizim, sendan bir narsa so'ramoqchiman. Maylimi? Mayli, aka, nima so'ramoqchisiz? Haliga nima desam ekan? Haliga dadang qayerda? Shu yerda yashaydimi? Dadammi? Ha, dadangni so'rayapman, qizim. Meni dadam yo'q, biz faqat oyim bilan yashaymiz. Oyim aytdilarki, dadam uzoqlarga ketgan ekanlar. Bizdan juda uzoqda ekanlar. Shunaqami? Nega so'rayapsiz, amaki? Yoki siz dadamni taniysizmi? Ha, yo. Men shunchaki so'radim, qizim. Qizim. Nigora. Assalomu alaykum, ajon. Va alaykum assalom. Nega begonalar bilan gaplashyapsan? Oyga, begona emas, Abbos dadasi-ku. Gap qaytarma. Bor, ichkariga kir. Nigora, gaplashib olishimiz kerak. Agar yana tinchimiz bo'lsangiz, o'zingizdan ko'ring. Nigora. Thank you.
Anvar aka. Anvar aka. Anvar aka. Ha? Shu kunlarda ja xayolparast bo'lib qopsiz. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bilasiz-a, agar birontasiga ilakishib qolsangiz, bor budizdan ajralib, kafangado bo'lasiz. Men hech qachon xiyonatni kechirmayman. Shuni bilib qo'ying. Buni ustiga Abbosni ham ikki dunyoda sizga ko'rsatmayman. Nima deb tushyapsan? Sal gapingni o'ylab gapirgin. Men shunchaki ogohlantirib qo'yapman. Xudo, nimalar bo'lyapti? Nahot, shuncha yil o'tib Anvarga bilan to'qnash keldim. Men u bilan yuzma-yuz bo'lmay deb shu yerlarga ko'chib kelgandim. U ham ko'chib ketdi. Bu tasodifmi yoki taqdir? Bu yo'g'i nima bo'ladi? Madina qiz ekanligini bilsa nima bo'ladi? Ey Xudo, shuncha yil boshimda ne kunlar o'tmadi? Och qolgan kunlarim bo'ldi. Ishladim. Bolamni boqib katta qilyapman. Endi hammasini unutganimda nega yana yo'limdan chiqdi? Nima qilay? Yana ketaymi? Qayerga ko'chaman? Axir uyni kreditlari bor. Madina ham maktabiga ancha ko'nikdi. Uf. Nigora, shoshma. To'xta. Menda nima istaysiz? Nega meni tinch qo'ymayapsiz? Nigora. To'g'risini ayt. Madina meni qizimmi? Ayt, Madina meni qizimmi? Sendan so'rayapman. Yo'q. Sizni qizingiz emas. Meni aldama. Men surishtirdim. Ajrashganimizdan beri oila qurmabsan. Sizga endi buni nima qizig'i bor? Nega surishtirib yuribsiz? Men shunchaki savolimga javob olmoqchiman, Nigora. Madina meni qizimmi? Demak, ajrashayotganimizda sen homiladormiding? Ha? Nega shuni bir og'iz aytmading menga? Ha, nega? Aytsam nima o'zgarardi? Ko'zingizni boylik bilan mansab qo'rqib qo'ygan bo'lsa, hatto farzandlik bo'lamiz deyishim ham sizni qaytara olmasdi. Nima bo'lganda ham, o'sha payt menga sen aytishing kerak edi. Aytishing kerak edi, Nigora. Siz mendan voz kechgansiz. Mana ko'ryapman. Ishingiz bor, mashinangiz bor, o'g'lingiz ham bor ekan. Mendan yana nima istayapsiz? Nega meni tinchimni buzyapsiz? Bilmadim men, Nigora. Men shu darajada ahmoq bo'lgan ekanman. Boy bo'lsam baxtli bo'laman deb o'ylagandim. Shuning uchun ham hamma narsadan, sendan, qizimdan ham voz kechibman. Nigora, lekin to'y o'tishi bilan Nilufarning qanaqa ayolligini bildim. Aslida birinchi eriyam uni shu feliga chida olmay ajrashgan ekan. Balki ishonmassan. Men ham u bilan ajrashaman dedim. Lekin u men homiladorman deb turib oldi. Qaynatam bo'lsa, chet eldan turib meni boshqarardi. Agar qizim bilan ajrashsang, men seni tinch qo'ymayman dedi. Nigora, men bunday bo'ladi deb o'ylamagan edim. Endi bu gaplarni aytishda nima foyda? Endi siz oilalisiz. Men esa butun hayotimni qizimga bag'ishladim. Iltimos, meni besota qilmang. Qizim otasizlikka ko'nikkan. Uni otasi ham, onasi ham menman. Lekin Nigora, qachondir qizimiz ulg'ayadi. Baribir haqiqatni biladi-ku. Balki
Ulg'ayganda qachondir o'zim aytarman. Lekin hozir u kichkina. Sizdan iltimos. Uni ham bezovta qilmang. Nigora, o'sha kuni eshikni ochganingda men seni ko'rdim-u. Yuragim shu darajada gupillab urib ketdi. Eshityapsanmi? Senda qayol. Butun dunyoda bo'lmasa kerak. Bas qiling. Bu gaplar endi keragi yo'q. Siz o'zingiz tanlov qilgansiz. Bu sizning tanlovingiz. Men o'z hayotimni qildim va bu tanlovimdan roziman. Baxtliman. Uyim, ishim, qizim bor. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Men seni uchratishim umuman xayolimga ham kelmagandi. Balkin bir o'ylab ko'r. Balki bu ham bir taqdir bo'lsa kerak. Shunchaki tasodif emas bu, Nigora. Qo'ying. Sarob bilan o'zingizni aldamang. Nigora, nega bunaqa deysan? Otasizlik dardini qizim his qilib katta bo'libdi. Endi o'g'lingiz ham shu dardni his qilishini xohlayapsizmi? Uni ham yetim qilmoqchimisiz? Shu niyatingiz. Bu bolalarni o'g'lidan qo'rqmaysizmi? Qo'rqaman. Qo'rqaman, qo'rqaman Nigora, ammo nima qilay? Baxtli emasman, Nigora. Tanoving xato bo'lsa, to'lovining umr bo'ladi degan ekan bir yozuvchi. Shunday ekan, siz o'z yo'lingizdan keting. Men o'z yo'limdan ketaman. Hammasi o'z o'rnida qolsin. Iltimos. Nigora. Xayr. Nigora. Endi bir umr shu azobda yashayman. Dadajon. Ya valaykum assalom. Toychog'im qalaysan? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Qatta bola bo'lsanmi? O'qishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Bugun 3 ta 5 oldim, dada. Yo'q, barakalla. O'zimmi bolam, o'zimmi bolam, toychog'im. Keldingizmi? Keldim. Namuncha. Xuddi o'g'lingizni 10 yildan beri ko'rmagandek quchoqlab olibsiz. O'zimmi bolam? Quchoqlagim keldi. Ha, yaxshi. Ertaga dadam tug'ilgan kunlari, bilasiz-a? Ha, bilaman. Ertaga ishga borib o'tirmang, xo'p? Dadam oldilariga borib xizmat qilib turasiz. Xo'p. Tushunmadim. Tinchlikmi? Nima bugun boshqachasiz? Ha, tinchlik. Endi tayyorlaninglar. Ketamiz. Qayerga ketamiz? O'zing qachondan biri dadam sovg'a qilgan yangi uyga ko'chaylik deyotgan eding-ku? O'sha yerga? Mana bu boshqa gap. O'z to'g'risini aytsam, bu mahalla meni jonimga tegib ketgandi. Dada, nega bu yerdan ketamiz? Bu yer menga yoqadi. Shunday qilmasak bo'lmaydi-da, o'g'lim. Toychog'a. Bo'lmasam, bugun ko'chish harakatini boshlaymiz. Yur o'g'lim, tayyorlanamiz. Yur bolam, tayyorlanamiz. Hammasiga o'zim aybdorman. Bu yo'lni o'zim tanladim. Boylik, mansab deb Nilufarga uylandim. U bilan 1-2 yil yashab, moliyaviy jihatimni yaxshilab, yana Nigorani oldiga bormoqchi edim. Lekin Nilufar meni qo'yib yubormadi. Mana, o'zim xohlagandek, mashina, dang'illama uy, pulim, hamma narsam bor. Lekin Nilufarni menga mehri yo'q. Men bu uyda hech kimman.